Alibanat ko'tar. Alibanat keldi, ko'tar. Пошёл bilan albanatinglarning salagim kallaring o'taman. Ey, gandon sikamanmiz ey. Alibanatni ko'tar. Qo'toq albanatga o'tdi. Albanatga qo'toq oldi. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, tinchmisizlar? Aka, assalomu alaykum. Qalaysiz? Sardor Aziz zo'rmi? Tabriklaymiz profillar bilan. Bo'ldim ochdi. Ha? Mana Remboni jalab, Remboni otib ketishibdi. O'ziga ayiqda ovlaganday ovlab ketishibdi bilan. Nega hayron bo'lamiz bizlar? Qani? Panar panar yo'q, qani panar. E, uni O'rab qo'yish, jog'ini baylab qo'yishibdimi? E, Ye. kafallab qo'yishibdimi? Ye. E. E. Mana. Ye, ye. O'lib qoptimi? Ye. Jang'ini bor. Ye. O'lib qolganmi? Hayronmi? Qotib qotib qoldingmi? Spichka pichka yoqqanapti-ku. To'xtab o'chirib anaqa qilib internet o'chirib qo'yib bizga. Ye, bu jog'ini baylashib qo'yibdimi? Jag'ini bor ekanmi? Ya серьезно lekin jalab buni xuddi mana o'lgan o'lgan odamni yuvib qo'yadigan shunday qilib qo'yibdimi? E? Sardor bu bilan bu bilan kirgan tiktokerlar hammasi o'ziga normal bo'lib ketdi. Bu jalab hali ham yuribdi bular. Sizga kecha qancha gapirdik, bunga gapirgan gapni eshakka gapirganmiz, eshak tilga kirib ketadi aziz. Alibanat kecha gapirib yotuvdik, bilat, ey ko'tingni qiz deb kecha mana shunaqa paytdami deb uchlardami, to'rtlardami. Ye jalab, ey, men jalab jon jonsiz yotgandek ko'rindi ko'zimga. Astag'firulloh. E tavba qildim, tavba qildim. O'lib o'lib qolmaganmi? O'lib qolgan bo'lishi mumkinmi? Ko'rsat, ko'rsat, gandon, fanar pana yoqib ko'rsat. Chiqarib yubordi, chiqarib yubordi, chiqarib yubordi. Chiqib turibdi. Tirikmikan?